Xabar berib borayotganimizdek, bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev rasmiy tashrif bilan Tojikiston Respublikasiga yetib bordi. Dushanbe xalqaro aeroportida davlatimiz rahbarini Tojikiston Prezidenti Emomali Rahmon kutib oldi. Aeroport oliy martabali mehmon sharafiga ikki davlat bayroqlari va shiorlar bilan bezatildi. O'zbekiston rahbarini kutib olishda ko'plab yoshlar va ijodiy jamoalar ham ishtirok etdi. Prezidentlar muzokaralar davomida ko'p qirrali O'zbekiston-Tojikiston sherikligining keng ko'lamli kun tartibini ko'rib chiqadilar hamda xalqaro va mintaqaviy darajadagi aloqalar yuzasidan fikr almashadilar. Amaliy hamkorlikni yanada kengaytirish va mustahkamlashga qaratilgan salmoqli hujjatlar to'plami imzolanishi kutilmoqda. Tafsilotlar bilan navbatdagi dasturlarimizda tanishtirib boramiz.